بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أتا أونغا яхшилик қилиш ва уларнинг ҳақларига риоя қилиш мавзусидаги навбатдаги дарсимизни бошлаймиз. Бугун ҳам ата онага оқ бўлишлик оқибати va buning oqibatida keladigan balolar, hadisi shariflarda bundan ogohlantirishlar to'g'risidagi mavzuni inshaalloh robbil alamin o'rganib chiqamiz. Bismillahir rohmanir rohim. An-nazaru ilal validayn bihiddatin min al-uquq. Ota-onaga g'azab nazari bilan qarash oq bo'lish sabablaridan hisoblanadi. Wa an Aisha radhiyallohu ta'ala anha qalat: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما بر أباه من حد إليه الطرف عائشة أنمس رضي الله عنها دان روايات قلنادة رسول الله صلى الله عليه وسلم شندي ديدلر أتسيجا يوكي أتا أنسيجا غزب نظر بلن قرغن بلا أنجا يحشلت قلغن حسابلن ميدي يعني بو حديث شرفتن tushuniladigan ma'no ota-onasiga yaxshilik qilmagan odam ota-onasiga oq bo'lganlar jumlasidan hisoblanadi. Ota-onaga yaxshilik qilish bu farzandning zimmasidagi vojib ishlardan. Agar yaxshilik qilmasa ham yomonlik qilgan hisoblanadi. Haqlarini ado qilmagan, uning ehtiyojlarini, uning muammolariga quloq solib yetishga urinmagan bola yomonlik qilmayapman-ku degan bahonani ayta olmaydi. Ota-onaga yaxshilik qilmaslikni o'zi ota-onaga yomonliklardan oq bo'lish sabablaridan biri hisoblanar ekan. Shatmul validayn min al-kaba'ir. Ota-onani so'kish kabira gunohlardandir. Wa an Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma qala: Qala Rasulullah sallallohu alayhi va sallam: Min al-kaba'ir shatmur rajulu validayhi. Qalu ya Rasulullah وهل يشتم الرجل والديه قال نعم يسب ابا الرجل فيسب اباه ويسب امه فيسب امه عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما دان روايت قلنادي رسول الله صلى الله عليه وسلم айтдилар кишининг ота-онасини сўкишлиги гуноҳи кабиралардандир дедилар саҳобалар сўрашди Ey Allohning rasuli, kishi o'z ota-onasini ham so'kadimi? Shunda u zot: "Ha, kishi boshqa bir kishining otasini so'kadi. Shunda u ham buning otasini so'kadi. Kishi bir boshqa insonning onasini so'kadi, u ham buni so'kadi", dedilar Imom Buxoriy va Muslimlar rivoyat qilishgan bu hadisni. Bu hadis sharifdan olinadigan ma'no boshqa bir insonning ham ota-onalarini so'kish gunohi kabiralardan ekanligiga dalolat qiladi. Ya'ni bir insonni nohaqdan ota-onasini haqorat qilish bu o'zining ota-onasini haqorat qilishligiga sabab bo'lar ekan. Bu sababni bila turib, nohaqdan boshqa bir odamning ota-onalarini haqorat qilsa, bu gunohi kabiralarga qo'l urgan hisoblanar ekan. Mana shu o'rinda ba'zi boshqa bir hadisi shariflarda tuhmatchilarning, musulmonlarning shanlari, ularning obro'lariga tuhmat, har xil bo'xtonlarni uyushtiradigan odamlar haqida Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan Imom Hokim o'zlarining Mustadrok degan hadis to'plamlarida bir hadisni keltiradilar. U hadisda Nabiy sallallohu alayhi va sallam ribo haqida og'ir tahdid ogohlantirishlarini ayta turib riboning 70dan ortiq gunohi bor. Eng yengili o'z onasi bilan zino qilganga teng dedilar. Va o'sha hadisning davomida u ribodan ham og'irroq gunoh musulmon insonga tuhmat, bo'xton, har xil obro'siga tajovuz qilinadigan ishlarni qilishni ham aytganlar. Mana bu o'rinlarda Nabiy sallallohu alayhi va sallamning hadislarida ogohlantirilgan ishni qiladigan odamlarga bu hadisi sharifni dalil keltirilsa va bunday tuhmat, bo'xton
bir musulmonning dalilsiz, hujjatsiz, hech qanday asos keltirmagan holda obro'siga tajovuz qilish o'ta og'ir gunohlardan ekanligini aytish boshqaning onasini yoki otasini haqorat qilishga kirmaydi. Balki payg'ambar alayhissalotu vassalomning bir katta gunohdan ogohlantirishlarini yetkazish hisoblanadi. Albatta bunga o'xshagan mavzulardan tashqari inson o'zidan o'zi bir kishining onasini yoki bir kishining otasini haqorat qiladigan bo'lsa va u buning ota-onasini haqorat qilishligini bila turib shu ishni mubosharatan amalga oshirsa gunohi kabiralarga qo'l urgan hisoblanar ekan. Hadisi sharifda sahobalar kishi o'zining ota-onasini ham so'kishi mumkinmi deb so'rashdi. Bu savoldan bilinadiki, sahobalar davrida o'zining ota-onasini haqorat qilish mutlaqo bo'lmagan ekan. Bugun ming afsuslar bo'lsinki, boshqaning emas, o'zining ota-onasini haqorat qilayotganlar, o'zining ota-onasini bir tiyinga olmayotganlar, o'zining ota-onasini urayotganlar, ko'chaga chiqarib qo'yayotganlar, haqlarini zoyi qilayotganlar davri yuzaga kelib qoldi. Allohdan bu balolarni boshimizga yog'ilishligidan panoh so'rashimiz kerak. Avvalo ota-onaga bunday behurmatlik qiladigan yigit-qizlarga mana bu ogohlantirishlarni aytishimiz kerak. Ota, ona to ularning haqlarini ado qilmagunga qadar Alloh subhanahu va taolo o'zi rozi bo'lmasligini e'lon qildi. Buni biz e'tiborga olishimiz kerak. Qadimda hattoki o'sha bundan 1400 yil oldin payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam kishi o'zining otasini so'ksa unga eng gunoh, katta gunoh yoziladi desalar, sahobalar ajablanib so'rashyapti. Nahotki kishi o'zining otasini haqorat qilsa, shunaqa ham bo'ladimi deyapti. Bugun biz ko'zimiz mana shu gunohkor quloqlarimiz bilan eshitib ko'rib turibmiz. Odamlar o'z otalarini, o'z onalarini haqorat qilyapti, uryapti. Mana bu musibatlar bugungi kunda tarbiya qilinishligi, isloh etilishligi lozim ishlardan. Alloh subhanahu va taolo bu ishlarni to'g'rilab, isloh hayotiga o'tishligimizni o'zi nasib qilsin. La'anallohu man la'ana validayhi. Ota-onasiga la'nat aytganga Allohning la'nati bo'ladi. Va an Aliyin radiyallohu anhu va karrama wajhahu ash-sharif qala: Ma khassana Rasulullohi sallallohu alayhi va sallam bi shay'in lam yakhussu bihi an-nas illa ma fi qirab sayfi. ثم أخرج صحيفة فإذا فيها مكتوب لعن الله من ذبح بغير الله لعن الله من سرق منار الأرض لعن الله من لعن والديه لعن الله من آوى محدثا رواه البخاري في الأدب المفرد ورواه مسلم في كتاب الأضاحي علي رضي الله تعالى عنه va karrama wajhahu sharif dan rivoyat qilinadi. U zot aytadilarki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam biz uchun boshqa odamlarga xoslamagan narsani xoslab bermaganlar. Ya'ni shariatda bizga nima buyurilgan bo'lsa deb ahli baytni, payg'ambar alayhi salatu va salomning avlodlari hazrati Aliydan tarqagan ahli baytni aytibdilar. Bu hadisni boshqa turuqlarida, boshqa rivoyatlarida ba'zi odamlar kelib Hazrati Aliydan so'rashganlari bor. Siz payg'ambar alayhi salatu vasallamning kuyovlarisiz, qo'lingizda payg'ambar alayhi salatu vasallamning qizlari bor. Sizdan shu zotning avlodlari davom etadi, ahli baytsiz. Siz uchun, ahli bayt uchun alohida xos topshiriq bormidi deb so'rashgan. Shunda u kishi aytibdilarki, yo'q. Odamlarga alohida qilinmagan ish bizga alohida qilinmagan. Faqat mana bu qilichimning qinida bir narsa alohida menda bor dedilar. Buni ham faqat ahli baytga tegishli emas, hammaga tegishli degan ma'noda undan bir sahifani chiqardilar. Va sahifada maktub bor edi, yozilgan xat bor edi. Xatni o'qidilar. Payg'ambar alayhi salatu vasallam yozdirib bergan ekanlar. Aytadilarki, Allohning nomidan boshqaga atab jonliq so'yganga Allohning la'nati bo'lsin.
yerning chegaralarini o'zgartirganga Allohning la'nati bo'lsin. Ota-onasini la'natlaganga Allohning la'nati bo'lsin. Va bid'atchiga, jinoyatchiga joy berganga Allohning la'nati bo'lsin degan yozuv ekan. Buni Adabul Mufradda Buxoriy va qurbonliklar kitobida Imom Muslim rivoyat qilib keltirgan ekanlar. Mana bu hadisi sharifda Nabiy sallallohu alayhi va sallam alohida sahifaga yozib Ali radhiyallohu anhuga ta'kidlab berib qo'yganlari ta'limotda to'rt toifa odamga Allohning la'nati bo'lishligi ogohlantirilgan. Demak, Allohning la'nati Allohning rahmatidan uzilish, rahmatdan uzoqlashish degani. Mana shu biz Allohning rahmatidan umidvor ekanmizmi? Quyidagi to'rt toifa odamning qiladigan ishlaridan uzoqlashishimiz kerak. Birinchisi, Allohning nomidan boshqa nom bilan jonliq so'yish. Allohning la'nati bo'ladi bunga dedilar. Chunki jon bergan zot Alloh taolo. O'sha biz so'yib go'shtini tanovvul qiladigan hayvonlarning ham aslida jonini Alloh taolo bergan. Jon bergan zotning nomini zikr qilmasdan uni so'yish joiz emas. Shuning uchun bismillahi Allohu akbar bilan so'yish jonliqlarni vojib bo'ladi. Uni aytmasa, qasdan aytmasa harom bo'ladi, isrof bo'ladi va bu Allohning la'natiga sazovor qilar ekan bu ishni qilgan odamga. Ikkinchi toifa yerning chegaralarini o'g'irlagan odam. Masalan, qo'shnichilik chegaralari bor yoki bir tomorqa ajratilganda qoziqlar qoqilgan, shu qoziqlarni u yoq bu yoqqa surib o'zining haqqini birovning haqqidan ustun qo'yish yoki birovning haqqini o'zining haqqiga o'zlashtirib olish, bular o'g'irlikka kiradi va bu o'g'irlikni yer ma'nosida agar o'g'irlasa, Allohning la'nati bo'lishligi bilan ogohlantirdilar. Uchinchi toifa o'z ota-onasiga la'nat aytadiganlarga Allohning la'nati bo'lsin. Yuqoridagi kelayotgan mavzuyimizni asli urg'u beradigan joyimizdan biri. Ota-onasiga la'nat keltiradigan, bir ishni qiladida padaringa la'nat degan gapni eshitadigan, o'sha haqli ravishda botil ishlarni, noto'g'ri odobsizlik, axloqsizliklarni qilib yoki mubosharatan to'g'ridan-to'g'ri ota-onasiga la'nat aytadiganlarga Allohning la'nati bo'ladi. Allohning rahmatidan uzoq bo'ladi. Mahluqlar ichida Allohning rahmatidan uzoq bo'lgan ilk mahluqot bu shaytondir. Shaytonning qavmiga, shaytonning do'stiga aylanib qoladi. Shuning uchun ota-onaga la'nat oberadigan, ota-onaga to'g'ridan-to'g'ri la'nat aytadigan ishlardan musulmon inson saqlanish kerak. To'rtinchisi, jinoyatchiga, bid'atchiga, xoh u dinda e'tiqodda bid'at bo'lsin, xoh u amallarda shariat ko'rsatmagan ibodatlarda bid'at yangiliklar to'qsin, xoh bir jinoyatni qilib qochib yurgan bo'lsin, o'shanday odamlarga joy berish, ular bilan do'st tutinish, ularga imkoniyat yaratib berish, jinoyatini berkitish, musulmonlar ichida bunday xavfli jinoyatchilarni bemalol yurishlarini ta'minlash Allohning la'natiga sazovor bo'ladigan ishlardan ekan. Darhaqiqat shunaqa jinoyatchilarga jazo berilmagan jamiyatlarda insonlarning hayotlari la'natlik hayotga aylanib ketadi. Shu sababdan bir jinoyatchiga berilgan jazo o'sha jamiyatda 40 yil jala yog'ishlik balosidan xalqni asraydi degan ma'noda asarlar bor. Chunki jinoyatchi jazosini olmaydigan jamiyatlarda jinoyatchilarning imkoniyatlari kengayadi. Umid orzulari kengayadi. Ular keyin qo'rqmasdan birovning mulkiga, birovning obro'siga, birovning moliga tajovuz qilaveradi. Buni oldini olish uchun jinoyatchilarni o'rnini ko'rsatish kerak va jinoyatchiga joy bermaslik kerak. Kim jinoyatchiga joy bersa, ahli bid'atga joy bersa, Allohning la'nati bo'ladi, deyaptilar. Shu joyda bugungi darsimizni yakunlaymiz. Inshaalloh kelasi suhbatlarni kelasi fursatlarda sizlar bilan yana o'rtoqlashamiz. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastaghfiruk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.
ما رددت يا رب العباد وانتشت روحي.